kuzatib o'tiribman, xo'jayin. Yaxshilab kuzat. Voy. Assalomu alaykum, dadasi tinchlikmi? Men hech kim bilan uchrashib yurganim yo'q. Kecha otasi minglab o'quvchilarga ta'lim berganda yaxshi inson edi-yu. Akasi sizga yordam qo'lini cho'zganda ham yaxshi edi, to'g'rimi? Endi singlisini ozgina orzusi uchun harakat qilgani yomonga chiqib qoldimi? Shahlo, iltimos. Iltimos. Voy, keting. Men sizni sevaman. Keting, voy, uyat bo'ladi. Ko'rganlar nima deydi? Keting. Sharmanda qildingiz-ku. Ha, yaxshi. Ya, men bunimi? Qaysi? Xo'jayin keldi, tur. Assalomu alaykum. Bugun ishlar juda ham ko'p. Xo'p. Xonamga issiq choy olib kiringlar. Kayfiyati yo'q. Sen, o'zing olib bora qol. Xo'p. Bor. Ey, kimdir bormi? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Shu yerda ishlayman. Kim bu? Oddiygina qorovul aka. Bir kun shunchalik sinib qoldingizmi? Menda bo'ldi, hozir. To'g'risini ayting. Yo, aka, unaqa emas. Aslini olganda, bu hammasi rejali ish edi. Tushunmadim, bu hammasi uyushtirilganmidi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shahloxon. Va alaykum assalom. Bu o'yinni hammasini siz uyushtirgansiz. Ha, men uyushtirdim. Qolganini mana shu ishxona xodimlari bilan birga uyushtirdik, menga yordam berishdi. Qanaqasiga? Buni tarixi uzun. Yo'q, ha? Amin, aloqalar yo'q deb o'ylagan ekanman, qarang. O'tdimmi? Demak, siz uchun oldinda hali ko'p sinovlar bor. Qanaqa sinovlar ekan ular? Siz aka. Assalomu alaykum. Va kelim alaykum assalom. Mana pul. Olovdan tinchlikmi? Voy, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Tinchlik. Yaxshi ham daraxtga ilinib qolgan ekan. Ha? Zo'rga tutib oldim. Men uloqtirib yorgan boyiga xaltadagi pul ko'rdim. O'sha monetiz aka. Ha. Demak, siz ham Shahlo bitta odamsizlar, to'g'rimi? Yo'q. Ha, qanaqa? Men Shahlo opaning uyida ijarada yashayman. Aha. Ko'p qavatli uyda uylari bor. Qolgani o'zingizga ma'lum aka. Opa iltimos qiluvdilar. Uka, bu uyning kaliti. Aha. O'zingizni uyingizdek bemalol yashayverishingiz mumkin. Rahmat. Agar kelishgan ishlarimiz a'lo darajada amalga oshsa, xo'sh. Uyning bir oylik emas, 2 oyligini to'lamasdan ham bemalol yashashingiz mumkin. Kelishdik. Xudo xohlasa, ishonchingiz oqlaydi. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Xo'p. Men esa qo'ldan kelgancha xizmat qildim, aka. Mayli, men bora qolay. Sizlar baxtli bo'linglar. To'xtang. Unda u barzangi kim? Mayli, bilan tanidik. Bu inson bilan biz tanishmiz. Bu insonni qilgan xatolarini tushundi shekilli, mana yaxshilikka qaytdilar. Kechirim so'radilar, kechirdik. Birga ishlayapmiz. Yo'q, ey. Barakalla. Mayli, men bora qolay. Sizlar baxtli bo'linglar. Meni ozgina rejalarim bor, qiladigan ishlarim bor. Islombek? Bu Islombek. Islom! Labbay dada, assalomu alaykum. Salomni yuz yuvib beradi keyin, toy bola. Hey, qisqasi, mashinani yuvgunda, keyin. Qishloqqa ketamiz. Tinchlikmi dada? Nimaga? Onangga o'xshab ko'p savol bermagin. Ha, dadasi, nima gap? Quloqim to'g'ri eshitdimi? Qishloqqa ketamiz dedingizmi? Ha? Nega tinchlikmi? Ana boshlandi, ko'rdingmi? Endi men maktab o'quvchisiga o'xshab
sizni har bitta savolingizga javob berishim kerak. To'g'rimi? Bor choying qo'y. Ha, xo'p, xo'p, xo'p. Ota bola endi qandoq qilib baxtli uyg'onib qopsilar, shunga shuncha boqma. Tur o'g'lim, choy ichamiz. Tur, tur, tur. Go'zal, sen ishlaring yaxshimi? Kening bilan tarbiyalik kurslariga borib kelyapsanmi? Ha, akajon, xavotir olmang. Birga borib kelyapmiz. Ha, yaxshi. Dadasi? Choy choling dada, choy. Ey, sekin. Ha, tiqirib qoldingiz. Sekin, sekin yeydi dadasi. Voy toba, voy toba, toba, toba. Mana qornim to'ydi. Xudoga shukr. Qaralaring. Mana chiroyli uylar ham nasib qildi bizga. Xo'p. Endi bu uyga nima kerak? Kir mashina. Nima kerak? Unda mashinangiz almashtiraylik. Gaz olib bera qoling, yengi. Yo'bo. Qo'l oyog'i chaqqon kelin kerak. Iloho amin. Shu xonadonlarda ham to'la bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Topdim. Topdim. Qishloqqa sovchilikka boramizmi? Ha. Qaror qatti. Dada. Shikoyatga o'rin yo'q. 5 daqiqa vaqt. A? Tez kiyinlaring. 5 daqiqa? Ketdik. Xullas shunaqa gaplar. Bu voqeani uyushtirilganini Iso aka ham oxirgacha bilmadi. Mana, umri uzoq bo'lar ekan. Hozir yo'qlab turgandik. Assalomu alaykum, Iso aka. Va alaykum assalom. Olovda yaxshimisan? Yaxshi. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, yaxshi. Menga qara. Olov, o'zi meni yaxshilab tushirdilaring-a? Bilib qo'ylaring. Bu narsani shunday qoldirmayman. Nega bu yerda ishlaysiz aka? Nega xafa bo'lyapsiz aka? Shundina, seni ham, Shahloyini ham siqib suyini ichaman. Shundina? Aka, axir hammasi yaxshilikka bo'ldi-ku. Shuni aytaman deb qo'ng'iroq qilganmidingiz? Olovdi. Ertaga kechki payt meni uyimga kelinglar, xo'pmi? Yaqin qo'ni-qo'shnilarni chaqirib, shu kichkinaroq qilib 30 kishilik to'y qilmoqchi edim. Sen 31-chisi bo'lasan. Kevir, kevir, kanalimiz. Aka, men ozgina qiladigan ishlarim bor. Siz to'yni yaxshi o'tkazib oling. Baxtli bo'ling, aka. Ey, xumpar. 31-chi deganimga xafa bo'ldingmi? Darro arazlamagan qiz bolaga o'xshab. Ayo, arazlamadim aka. Sizga ochiqni aytsam, ish qidirmoqchi edim. Ish? Qanaqa ish? Aka, bilmaganda gapirasiz-a? Menga ish kerak. Axir, men sizga o'xshab boy xotinga uylanganim yo'q-ku. Voy uka, sen meni kim deb o'ylayapsan-a? Men qara, har doim joyga kelgin, bir gap bor. Xo'p aka, tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik, tinchlik. Kim o'rgin gaplashamiz. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Xo'p, xo'p.
İlohim, işlerimiz rivojini bersin. Amin. Maria, kiyimlarimni ber, men ketaman. Güzel. Sen zeriksang ham uyda o'tir, xo'pmi? Faqat ko'chaga chiqsang ham kelayim bilan chiqasan. Xo'p. Sağ ol, assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Olovdi. Yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Mana chaqirganingiz kelib berdim, aka. Ha, yaxshi, yaxshi. Ha? Nimani qidiryapsan? Endi qanaqa mashinada kelganingizni qiziqyapman, aka. Mayqara. Ha, borasan degan bemay. Mayqara. Sen meni qanaqa erkak o'xshatyapsan? Oti, baribir qiziqyapman. Meni Alfons erkakka o'xshatyapsan, a? Yo'q. Yo'q, aka. Ha, bo'pti-da. Lekin to'ydan keyin hamma shunaqa deb o'ylaydi, men bilaman. Lekin menga baribir. Sen ham shunaqa deb o'ylab turibsan hozir, to'g'rimi? To'g'rimi? Yo'q, hech qanday unchalik emas. Endi bu yoqiga nima qilasiz? Ishlash kerak-ku, baribir. Uyda o'tirmas. Ishlash kerak, ishlash kerak. Endi uyda-ku o'tirmayman. Shu bir ketinib ushlashimiz kerak edi. Lekin erkak kishini topgan pulini qadri baland bo'ladi, tushundingmi? O'shaning uchun ham seni mana shu yerga chaqirdim. Meni shu yaqin atrofda yaxshi uka xonimmi, mashina tuzatadigan ustaxonasi bor. O'sha yerga borib ko'rsak-chi? Bo'ladi, lekin menku ustachilikni ozroq bilaman. Lekin siz diplomatsiz. Hey, xumpar. Men chet elga ishlagani borganimda samolyot tuzatganman. 15 yil inamarka tuzatganman. Bilasanmi? Shunda. Mayli aka. Qani ketdik yurun. Menga ish bo'lsa bo'ldi, aka. Mana mashinada. Gel bir dakika. Niye uylanıp kaldın? Bilmesem. Hala kızımız var. Kandeyi bular ki mi? Kandeyi bulardı. Bürkümüz bürküm barbar kızımız durmuş ki biremiz. Yoshlar bir-birini tanir ekan. Umidjonim begona emas. O'zimni o'quvchim ekan. Ha. To'g'risi bir ko'rishda tanidorman qara. Lekin o'zgarib ketibdi. Shaharda yashash baribir boshqachada, Robiya. Qolaversa, qizimiz ham akasi oldida bo'ladi. Unda nima qildingiz? Olovdinga qo'ng'iroq qilib gaplash. Hozir men ham Umidjonga qo'ng'iroq qilaman. O'g'ling bilan ko'rishib gaplashib olaman. Mayli, sog'. Men bir o'ylab ko'raman. Xudo xohlasa, qolgani bir gap bo'ladi. Ustiga ertaga to'yingiz o'tkazib qo'yaylik. Qolaversa, boyapa bu yerda ishlashingizga nima deydi? Ey! Menga qara. Ikkaling kelishib olganmisizlar? Bilib qo'ylaring.
Men erga tegayotganim yo'q. Men uylanyapman. Tushundilaringmi? Bo'l, bo'l, bo'l aka. Salga jahlingiz chiqmasin. Oddiy gap bu. Nimasi oddiy gap? To'g'ri, hozirgi kunda bu oddiy gap bo'lib qoldi. Hattoki obro bo'lib qoldi hozir. Lekin bobolarimiz uchun bu o'lim bilan barobar bo'ldi. Men uchun ham shunday bo'lib qoladi. Men xotinni puliga yashaydigan erkaklardan emasman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qizishmanglar. Mana bugunoq ish boshlashinglar mumkin rostdan. Yo'q, bizni ishga olasiz. Nima deyapti bu? Yani nima deb o'ylagan eding? A, bularni men o'zim katta qilganman-ku. Endi ishga olatdi, nima to'g'rimi? Sizlar bir hafta davomida bu yerda ish o'rganasizmi? Aha. Sokin. Sizni bilaman. Chet ellarda ishlagansiz, ustaxonalarda ishlagansiz. Lekin anchadan beri ishlamayapsiz. Qo'lingiz ishdan chiqib ketgan. To'g'rimi? Shuning uchun to'g'ri tushunasizlar. Bir hafta ish o'rganasizlar. Seniki to'g'ri tushundim. Mana shu ustuvorlaring menga shogird bo'lib qolmasa bo'ldi. Tushundingmi? Ha, xo'p aka. Ishxonani boshqa bo'limlar bilan tanishtiramiz. Dada, go'zalni olishi unga katta qo'g'irchoq bergan ekan. Menga ham obering, gapiradigan. Bo'ldi. Bugun emas, ertaga bozordan olib bersam bo'ladimi? Ha. Siz yaqin kirib oyingizdan xabar olingchi. Xo'p bo'ladi. Dada? Dadajon. Dada, nima bo'lyapti sizga, dada? Qizim. Dada. Oyijon. Ha? Dadam. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi sizga? Keling. Oqmaqma hech narsa bo'lgani yo'q. Tegma, tegma Jamila. Hozir o'tib ketadi. Hozir o'tib ketadi. Doktor chaqiraymi? Turing dada, sizga nima bo'ldi? Qani turamiz. Sekin, sekin, sekin. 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 Xo'sh. Xo'sh. Dada, nima bo'lyapti sizga? Yaxshiman qizim, yaxshiman. Ko'rdingmi? Men bilan yursang, meni itagimni mahkam ushlasang, xudo xolasa, hamisha besh bo'ladi. Sen bo'lsang haligi media deysanmi, sedia deysanmi, nima qilasan show biznesi? O'zi bilasanmi nima deganini, o'zi bilasan, o'tdi bilasanmi, o'tdi bo'ri bo'lishing kerak. O'tdi shu arq qilib tushlashing kerak. Tushundingmi? Tushundim, tushundim. Senga o'xshagan soddalarni g'archalatib sindirib tashlashadi ukam. O'shaning uchun kallani yaxshilab ishlat. Bo'ldi, bo'ldi. U media sedialaringni yo'qot. U show biznes bo'lmaydigan ish. To'g'ri. O'shaning uchun hamma yoqda ko'z ustida. Hozir, hozir, hozir. Bir daqiqa. Mayli, mayli, mayli. Assalomu alaykum onajon, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. Yaxshimiz, yaxshimiz. Xavotir olma, hammasi yaxshi. Bolam? Nima? Senga bir narsani aytmoqchi edim. Ha, onajon, aytavering, tinchlikmi? Tinchlik. Seninga sovchi kelgan edi. Sovchi, qanaqa sovchi? Anu haligi do'koningni yonidagi uyda yashardi-ku, Umid, Umid degan. Ha. Shaharga ko'chib ketishgandi. Ishladim onajon. Ha, o'shani yolg'iz o'g'li bor ekan. Bu yil katta o'qishni tamomlabdi. Keyinchi? Shu o'g'liga so'rab kepti-da, Sinini bolam. Ha, ularni taniyman. Shaharda ko'rishgandik, lekin menga aytmagan. O'g'li singling bilan shaharda uchrashgan ekan. Shu bir-biriga ko'ngil qo'ygan shekillida. Nima deyapsiz? Ular ko'rishganmi? Shunaqa, ko'rishgan. Shunga sen nima deysan?
Ana, hozir uyga boray, keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Mayli. Tinchlikmi? Voy, rangina moqarib ketdi. Men qara. Yo'q, kechiring. Mayli. To'yni yaxshi o'tkazib oling. Endiga ko'rishamiz. Siz o'zingiz kelmaysizmi? Ertaga to'y. Harakatlanaman, aka. Yana bir bor tabriklayman. Mayli, aka. Mayli. Sog' bo'ling. Sog'ligiga qara. Xo'p, qab bo'laman kelmasa. Xo'p, xo'p, xo'p aka. Bo'pti, gaplashamiz. Dadasi, sizni taniganimdan beri yozasiz. Faqat hisob-kitob qilganingiz qilgan. Hech shu ishingizni tushunmayman-da. Tushunmaganing ham yaxshi. Yo'q, tushungan bitta narsam bor. Hech biz boyib ketmaymiz. Nega? Sen o'zi boylik deganda nimani tushunasan? Nimani tushunasan boylik deganda? Xo'p, xo'p, baqirmang. Bilmasdan gapirib qo'ydim. Mani boyligim siz, o'g'lim. Ana endi aqli ishladi. Kek, ko'r mana. Yozatgan narsammi? Mana. Hech yo'q. Ana. Voy! Ha? To'yga keladiganlarning ro'yxati-yu? Ha, sen shunday baqirasan? Zo'r bo'pti. Ha. Bo'pti. Dada, oyi. Meni uyqum keldi. Borib uxlay qolay. Ho'p, sen kelin bilan aniq qiniq qilib gaplashib olgan. Bo'lmasa ayt uydigilarni ko'ndirsin. Agar maslahat kerak bo'lsa, ana onangdan so'rasin, o'rgatib yuboradi. Esingdami? Esingdami? Nuqul o'g'lingizni oldida meni uyaltiring. Yaxshi dam olinglar. Yaxshi dam ol. Ha. Akbar aka. Men seni mana shunaqa uchrashib yurgan deb shaharga olib keldimmi? Mana bu o'qib o'qimagan keneyni o'rgatdimmi? Siz bilan alohida gaplashmoqchi edim o'zi. Marina, sen umuman gapirma, tushundingmi? Gapirma. Xo'p. O'zi bir-biringa ma'nolik qaraganingni sezgandim. Bu yerda birga borligini. O'chira ovozingni. Xullas, gap tamam. Ertaga yo'q. Narsalaringni yig'ishtirasan. Qishloqqa, uyga ketasan. Sen bilan esa alohida gaplashaman hali. Axir go'zal ol. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ona qizim uxlayaptimi? Ha, uxlab qoldi. Onasiga olib chiqib bering. Menga hammasini ayting. Bilishga haqqim bor. Men yana qancha qiynalaman. Jamila. Nima Jamila? Nima Jamila? Men ham odamman-ku. Ko'rmagan kunim qolmadi-ku bu hayotda. Jamila, bo'ldi o'zingni ko'p qiynayverma. Senga hammasini aytib beraman. Ayting, eshitaman sizni. Jamila, bilasanmi? Shu jigarim ozgina mazasi yo'q. Nima bo'ldi jigaringizga?
Meni ish bilan ta'minlayman deb olib ketgan nomard borishim bilan sotib yubordi. U yerdan qochmoqchi bo'lib 3-chi marta urinib qo'lga tushganimda rosa do'pposlashdi. Behush yotganimda rosa jigarimga tepishgan. Undan keyin esa meni o'g'irlikda ayblab qamatib yuborishdi. Qamoqda esa jigarimni og'rishini aytganimda ular har kuni ayamasdan aynan jigarimga tepishgan. Bo'ldi. Buni qolganini aytmang. Unaqa nomardlarni Xudoni o'zi jazosini bersin. Meni kechiring. Hammasi uchun kechiring. Hammasi joyda Jamila, sendan xafa emasman. Menga qarang. Bo'ldi. Ertaga yo'q, shaharga ketamiz. Sizni davolatamiz. Nimalar deyapsan? Shifoxona tekinga davolamaydi-ku. Ana, mollarimizni sotamiz. Uzuk bilan baldog'imni. Mana bu. Zanjirimni ham sotamiz. Sotamiz. Kerak bo'lsa uyni ham sotamiz. Lekin sizni davolaymiz. Albatta davolaymiz. Ha, bo'ldi. O'zingni bos. Ertaga tong otsin, bir gap bo'lar. Xo'p. Bo'ldi ke, xafa bo'lma. Choydan quy. Yana bir o'ylab ko'rsangiz bo'lardi. Bitta yu bitta singlis. Nimani o'ylab ko'rishim kerak? Go'zal shu yerda qolsa bo'lardi. Sen bu mavzuda go'zalni o'zidan so'rab ko'rsang yaxshi bo'lardi. Iltimos, yana bitta o'ylab ko'ring. Marina kelmaydi. Foydasi yo'q. Akam bir marta gapiradilar. Aka, ketishga tayyorman. Yaxshi. Tishli bo'lsin. Tezlashinglar. Yarim soat avtovokzalda bo'lishimiz kerak. Uyga borib qo'ng'iroq qiling, xo'pmi? Iloji bo'lsa birorta mahalladoshimiz ko'rsang, birga keting, xo'pmi? Turma.
eshitaman. Assalomu alaykum, olovdan yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Uzr, sizni tanimadim. Men umidman, qishloqdoshingiz Shahloxon opani ofisda ko'rishgandik-ku. Ha, aka, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Olovdan bir muhim masalada ko'rishib gaplashib olishimiz kerak edi. Yaxshi. Qayerga borishim kerak? Yo'q, men boraman. Qayerdasiz? Ha, eski hovlingizni bilaman, o'sha yerga bor. Kelishdik. Ko'changizda ko'rishib qolaylik. Mayli, mayli, mayli. Xo'p. Qolding deb o'ylayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Seni izlab keldim. Bu kim ko'p qosachi? Go'zal, yur, chetroqqa chiqaylik. Yur. Ey, narazilik bermagin. Gap arazlashda emas. Menga birov bizni o'chirishga boramiz deb ogohlantirganingizda edi. Xo'p, ogohlantirganda nima o'zgarardi? O'zgarardi. Kech bo'lmasa kelinoyim orqali hammani xabardor qilardi. Akamni oldida, otamni oldida nima degan odam bo'ldi? O'zini necha yil deganda endi o'ldirganini ko'ndirgan. Nima to'yimiz bo'lishini xohlamaysanmi? Bilmadim. Mayli, men borib ko'ray. Yana u kim ko'rib akamga aytib bermasin. Yaxshi qoling. To'xta, go'zal. Bu nima xayrlashish? Faqat tezroq gapiring, shoshyapman. Go'zal, ko'zlaringni yum. Nega? Yuma qol. Doch. Men bu yuzukni olmayman. Ishoning, sizni xafa qilishdan afsusdaman, lekin rostdan ham olmayman. Nega ololmaysan? Yoki menda ko'ngling yo'qmi? Meni sevmaysanmi? Meni ixtiyorim hozircha ota-onamda. Qolaversa akamni, g'ururini, or-nomusini yelkamda ko'tarib yuribman. Akamning kechagi holatini ko'rib, xato qilganimni tushunib yetdim. Meni kechiring. Thank you.
Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Biron bir joyga borib o'tirib gaplashaylik. Yo'q, aka. Siz xijolat bo'lmang. Uyda ovqatlanib chiqqandim. Shu yerda ham gaplashib olamiz. Muhimi nima masalaligini bilaman-ku. Mayli, nima yemdirdim? Xabaringiz bor. Yolg'iz o'g'limiz. Xudodan so'rab olganmiz. Sharoitimizdan ham xabaringiz bor. Toshkentga kelganimizga ham 10 yildan oshibdi. O'shanda o'g'lim 3 sinf edi. Qarang, ko'z ochib yumguncha o'tib ketar ekan. Bu yil o'qishni ham bitiradi. Shunga agar siz rozi bo'lsangiz to'yni boshlasak. Yoshlarni baxtli qilsak. Aka. Endi siz aytgan masala juda ham nozik masala. Qolaversa, senim ham juda ham yosh. Shoshilib uni turmushga bersak, ko'zidan bir tomchi yosh oqmasligi kim kafil bo'ladi? Mayli 2-3 yil o'tsin. O'g'lingiz ham, senim ham ozgina hayot ko'rsin. Ana undan keyin ota-onam bilan maslahatlashib bir to'xtamga kelamiz. Lekin bu va'da emas. Agar shoshayotgan bo'lsangiz, o'g'lingizni bemalol uylantiravering. Mayli. Sizlar yana bir o'ylab ko'ringlar. To'g'risi, yolg'iz o'g'lim kam. Endi sizlarga o'xshagan insonlar bilan quda bo'lsak deymiz-da. Nasib qilgan bo'lsa. Mayli aka, buni vaqt ko'rsatadi. O'tirmadiga nasib qolar. Sog' bo'ling. Xo'p, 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 sog' bo'ling, xo'p. Dadasi, kechasi bilan uxlolmay chiqsam. Men ham uxlolmadim. Hayot shu ekanda. Go'zalni to'yi bo'lsa, qariganda yolg'iz yashaymizmi? Shuni o'ylab uxlolmadim. Bu nima degani, xotin? Hali o'g'lining ishlari yaxshi bo'lib ketsin. Balkim shaharda yasharmiz. Ajab bo'lmasa o'g'lining ishlari yaxshi bo'lib ketsa, qishloqdan shaharga qatnab ishlaydi. Mana ishi sabab o'zini shaxsiy mashinasi bo'ladi. Hali ko'rasan xotin, sen bilan meni ko'hramizga shamol tegib-a. Do'st dushmanni oldida. O'g'limizni mashinasida hamma yoqqa sayohat qilamiz. Samarqand, Buxoro, Xiva. Voy, aytganingiz kelsin. O'g'lingiz yoshligida aytardi, sizlarni samolyotga o'tkazib, hajga olib boraman derdi. Albatta, Xudo xolasa. Mayli, eng muhimi joni sog' bo'lsin farzandlarimiz. Iloyim, aytganing kelsin, xotin. Hammasi sog' bo'lsin. Alo? Marina, qayerdasan? Assalomu alaykum. Uydaman. Tinchlikmi? Pastga tush. Biroz shahar aylanamiz. Aha, xo'p, xo'p bo'ladi. Hozir kiyim almashtiraman, tushaman. Aha. Pastda kutib turaman. Xo'p. Xo'p, bo'pti.
Ye, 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 ona kızım, tılla kızım, nıkra kızım kelip tükü. Köçege çıkkanımızga bir saat boldı. Nimaga kayfiyatingiz yok? Oye, nega ovqatingizni yemayapsiz? Qornim ochib ketdi-ku. Hoba! Go'zal! Hey! Voy assalomu alaykum. O'tir, o'tir, o'tir. Yaxshi keldingizmi?